Assalomu alaykum. Bilevrus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Bo'yingizni o'stirmoqchimisiz? Oilangizda yoki yaqin qarindoshingizda vitiligo kasalligimi? Oq dog'lar tanada ko'payib boryaptimi? Gijja muammosi bormi? Tez va tabiiy ozmoqchimisiz yoki semirmoqchimisiz? Soch va soqolingizni 100% kafolatli o'stirmoqchimisiz? Ekranda ko'rib turgan raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling. Yoki Telegram imoda yozing. Assalomu alaykum do'stlar. Mana minoksil borasida bu akamiz sizga tavsiya qilgandik mana 2 oyda. Qabrga o'rnatilgan kamera. Ba'zan juma ma'ruzalarida domlalarimiz qabr azobi haqida gapirishadi. Bu ma'ruzadan kimdir ta'sirlansa, kimlardir esa ishonmaydi. Masalan, o'lgan insonni qabrga qo'yganimizdan so'ng, uning yoniga ikki farishta keladi. Munkar va nakir. Alloh bu ikki farishtani shunday bahaybat qilib yaratganki, uni ko'rgan inson qo'rqib ketadi va bu ikki farishta o'ligini so'roqlay boshlaydi. Seni Robbing kim? Dining nima? Xuddi shunday savollar bilan uni azoblashadi. Bir inson juma ma'ruzasida bu so'zlarni eshitgach kuladi va yaqinda kim o'larkin deb reja tuzadi. Oradan bir hafta o'tgach, shu insonni qo'shnisi vafot etadi. Bu inson qabristonga borib, kovlangan qabrga kamera o'rnatadi, toki domlaning so'zlarini yolg'onligini isbotlash maqsadida va janoza xonaga qaytib kelib, peshinga hamma bilan birga qabristonga borib, dafn marosimida ishtirok etadi va o'rnatilgan kamerani yana bir marta ko'zdan o'tkazadi. U kamerani lahatni ichiga o'rnatdi, mayit ko'rinishligi uchun. So'ng qabr yopilib, hamma uyga ketadi. Ertasi kamerani olgani kelganida qabrni ochgach bir g'alati voqeaga guvoh bo'ldi. Qish kuni bo'lishiga qaramay kamera yonib ketgan edi. Ammo kamerada yongan isi kelmas edi. Kamera qayta tiklanmaydigan darajada yonib ketgan edi. Texnika har qanday rivojlansa ham Alloh xohlamagan narsani ko'ra olmaymiz. Allohim, sen o'zing bizga rahim qilgin. Negaki qaytishimiz faqatgina sengadir.